buxoroda bir ayolni zo'rlagan 3 erkak qamoqqa olindi toshkentda 12 yoshli qizchani avval zo'rlab ana undan keyin o'ldirib tashlagan shaxs ustidan sud jarayonlari o'z nihoyasiga yetdi surxondaryo viloyati narkologiya bo'limida fuqaroga nisbatan kuch ishlatgan ichki ishlar xodimiga nisbatan viloyat prokuraturasi tomonidan xizmat tekshiruvi boshlandi ana endi jigarlar bular haqida batafsil barchaga assalomu alaykum do'stlar sizlar markaz tv kanalidasizlar sizlar bilan men Muhammad Rasul zulunov buxoroda bir ayolni zo'rlamoqchi bo'lgan 3 nafar erkak aks etgan videolar ijtimoiy tarmoqlarda keng tarqaldi va bu ko'pchilikni muhokamasiga sabab bo'lmoqda ushbu holat buxoro viloyati ichki ishlar boshqarmasi mas'ul xodimlari tomonidan o'rganilganda aniqlanishicha ikki ming yigirma uchinchi yilning o'ttizinchi mart kuni soat taxminan o'n uchu nol nollarda tumani sarminjon mahallasida yashovchi 1994 yilda tug'ilgan d tanishi shu mahallada yashovchi 1991 yilda tug'ilgan s ismli ayolni tumanning qoraxoniy mahallasi jilvon cho'l hududiga olib borib uning erkiga zid ravishda jinsiy aloqada bo'lib o'zi bilan birga borgan sherigi tomonidan holatni video tasvirga olib ushbu video tasvir orqali uni o'ziga qaram qilib yonida bo'lgan boshqa 3 nafar tanishlari bilan ham jinsiy aloqada bo'lishga majbur qilgan mazkur holat yuzasidan o'zbekiston respublikasi jinoyat kodeksining 121 moddasi 2 qismi bilan jinoyat ish qo'zg'atilib ish yuzasian gumon qilinuvchi uch nafar shaxs o'zbekiston respublikasi jinoyat protsessual kodeksining ikki yuz yigirma birinchi moddasi tartibida ushlanib dastlabki tergov harakatlari davom ettirilmoqda ikki ming yigirma uchinchi yilning eng shov shuvli xabarlaridan biri toshkentda bo'lgan voqea ya'ni o'n ikki yoshli qizchani avval qo'shnisi tomonidan zo'rlanib ana undan keyin ovloq joyda o'ldirib yuborilganligi desam bejiz bo'lmaydi mazkur holat bo'yicha rasmiy munosabat joriy yilning o'ttiz birinchi yanvar kuni yangi hayot tumanida o'n ikki yoshli qizning o'limi bilan bog'liq jinoyat ishi yuzasidan o'zbekiston respublikasi jinoyat kodeksining to'qson yettinchi moddasi ikkinchi qismi v j z o bandlari bir yuz to'rtinchi moddasi ikkinchi qismi v bandi bir yuz o'n sakkizinchi moddasi to'rtinchi qismi

134 moddasi 137 moddasi 3 qismi b bandi va 226 moddasi 1 qismi nazarda tutilgan jinoyatlarni sodir etganlikda ayblangan a t bir yil toshkent viloyatida tug'ilgan ushbu shaxsga oid jinoyat ishi jinoyat ishlari bo'yicha Yakka Saroy tuman sudining ish yurituiga kelib tushdi jinoyat protsessual kodeksning 19 moddasi sudda jinoyat ishlarini oshkora ko'rilishi talablariga muvofiq mazkur jinoyat ishi yopiq sud majlisida ko'rib chiqilib qo'shimcha ma'lumot sud jarayonlari yakuni bo'yicha beriladi sizga avval ma'lum qilganimiz surxondaryo viloyati narkologiya bo'limidagi fuqaroga nisbatan ichki ishlar organlari xodimi tomonidan kuch ishlatish holati ushbu binoda joylashgan kuzatuv kameralariga tushib qolgan edi hozir mazkur holat yuzasidan rasmiy munosabat ijtimoiy tarmoqda ichki ishlar xodimi tibbiy davolanish muassasasida bemorga jismoniy kuch ishlatganligi bilan bog'liq tarqalgan video lavha yuzasidan aniqlanishicha joriy yilning oltinchi may kuni surxondaryo viloyati muzrobod tumani shaffof mahallasida yashovchi s tuman ichki ishlar bo'limiga murojaat qilib shu kuni tuman yangi hayot mahallasida yashovchi fuqaro u mast holda yashash uyiga kelib uni tinchligini buzayotganligi haqida xabar bergan ushbu xabarga asosan profilaktika inspektori borgan vaqtda u voqea joyidan qochib ketgan so'ngra profilaktika inspektori uni topib tuman tibbiy birlashmasidagi vaqtinchalik mastlik holatida bo'lgan shaxslarni tibbiy yordam ko'rsatish punktiga olib borib joylashtirgan mazkur holat yuzasidan tuman prokuraturasi tomonidan tergovga qadar tekshiruv harakatlari olib borilmoqda jigarlar bugungi xabarlar aynan mana shulardan iborat edi sizlarga avvalo bizning kanalimizga obuna bo'layotganligingiz uchun videolarimizga befarq bo'lmagan holatda videolarimizga layk like bosib o'zlaring fikrlaringizni bildirayotganligingiz uchun o'z minnatdorchiligimizni bildirib o'tamiz shuningdek bizning kanalimizga hali obuna bo'lishga ulgurmagan jigarlarimizdan bizning kanalimizga obuna bo'lishlaringizni albatta videoga like bosib uni qo'llab quvvatlashlaringizni va eng muhimi eng o'zingizni qadrli fikrlaringizni komentariyalarda yozib qolishingizni iltimos qilamiz zero sizlarning qo'llab quvvatlashingiz biz jurnalist va blogerlar uchun muhim ahamiyatga ega biz xalq tomondamiz va xalqni yonida bo'lishni xohlaymiz jigarlar sizlarni qo'llab quvvatlashlaringizni kutib qolamiz